İkinci umumi orta ta'lim maktabida 152 yaqin dunganlar ta'lim oladi. 42 umumta'lim maktabida dungancha Chinmyo folklor raqs ansambli faoliyat yuritadi. Ansambl tarkibida 10 nafar qizlar bo'lib, ular respublikamizning milliy bayramlari, konstitutsiya, mustaqillik, Navruz shodiyonalarida va Xitoy Xalq Respublikasi milliy bayramlarida ishtirok etishadilar. Ularning milliy madaniyati qadimiyligi, boyligi va rang-barangligi bilan ajralib turadi. 42-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida 5dan ortiq millat va elat vakillari axil bir oiladek ta'lim tarbiya olishmoqda. Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanida 1930-yillar Lunmin Gunho va Stakhanovskiy Risarob kolxozlari tashkil etib, yashab, mehnat qilishgan. Hozirda O'zbekistonda 3000 ga yaqin dungan elatiga mansub aholi yashaydi va 1000dan oshiq dunganlar O'rta Chirchiq tumani Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini hududida istiqomat qiladi. Assalomu alaykum. Men Bashar Samira, 42-chi maktabda o'qiyman, 8-sinfda. Urachilik tumanida turamiz. Qolgan biroz ko'ylaklarimiz, keyin bizning milliy ovqatlarimiz bor, milliy raqslarimiz, keyin bizni mustaqillik navruzlariga chaqirishyapti.